Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman. Sizlarga eslatib o'tmoqchiman, kecha Masterskaya Art Prostranstvo degan joyning ochilish marosimi bo'ldi. Bu yerdan vlog olganman, uni ko'rgan bo'lishinglar kerak. Hozir men mana shu yerga keldim. Bugun ochiq eshiklar kuni, ya'ni mahorat darslari birinchi marotaba birinchi kun mana shu ustaxonada bo'lib o'tadi. Mana orqamda afishasi turibdi. Hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz, o'qiymiz va birgalikda ichkariga kirib mahorat darslarini kuzatib boramiz. Qay darajada ular jarayonni olib borishmoqda. Mana Masterskaya Art Prostranstvo degan joyi ustaxonaning logotipi. Mana bu yerda nimalar bo'lishi yozib o'tilgan. Xo'p, sizlar bilan ichkarida gaplashamiz. Mana o'zingiz orqada ko'rib turibsiz, ajoyib tarzda mahorat darslar olib borilmoqda. Bir vaqtning o'zida mana ham katta odamlarga ham yoshlarimizga, jajji bolajonlarimizga mahorat darslari o'tilyapti. Juda ham tinch va muhit juda ham zo'r ilhom beruvchi muhit. Hamma hozir o'ylashimcha mazza qilib rasm chizyapti. Kuzatish sizlar bilan davom etamiz. Xo'p, hozir demak men tashqariga chiqib oldim. Sababi ichkaridagi rassomlarga xalaqit bergim kelmayapti. Ichkarida muhit juda ham zo'r, hamma mazza qilib rasm chizyapti. Yoshlarimiz, katta odamlar, partiya hammasi mazza qilyapti. Pablo Picasso bir gaplari bor, rasm chizish uchun aynan ko'zingni yumishing kerak va kuylashing kerak degan gaplari bor. Aynan shu holatni men mana shu yerda kuzatyapman. Nimaga deganda, ikkita rassomlarimizga, chizayotgan rassomlarimizga savol berib gaplashmoqchi bo'ldim. Ular meni eshitgisi ham kelmayapti. Mazza qilib muzikalar past bo'lib qo'ygan, hammasi mazza qilib rasmlar chizishyapti. Shuning uchun shu xulosaga keldim. Aynan ular xuddi ko'zlarini yumib kuylashayotganday nazarimda, hamma mazza qilyapti hozircha. Mana Zula ushbu Zulfiya. Mana Zulfiya ushbu ustaxonani tashkilotchilaridan biri. У нас сегодня проходит такой очень насыщенный день. Сегодня проходят мастер-классы, мы объявили день открытых дверей, и все желающие, которые хотят попробовать себя в живописи, в рисунке, могут прийти, принимать участие. Мы рисуем, пишем красками, предоставили все материалы, то есть люди приходят, творят. Очень радует, что у людей такой спрос на живопись, горят глаза, люди просто кайфуют от того, что они делают. И глядя на это так вдохновляет, хочется быстрее тоже и
приходите к нам. Да, обязательно. Это такая творческая площадка, платформа для творчества просто максимально. Мы открыты для всего нового. Приходите. А, Дина? Болла кинама япты ма? Яхши ма боллай өргетиш? Kattalardan ko'ra bolalar yaxshiroq chizyapti. Qiziqishi qanaqa ularni? Ularni qiziqishi, rasm chizishga bo'lgan qiziqishi. Mana shunday. Endi biz do'stlar, bugungi kun mana shulardan iborat edi. Bu ustaxonaga juda menga yoqdi. Bir vaqtning o'zida bolalarga va yoshlarga va yosh kattalarga mahorat darslarini qo'llashyapti. Bu yerda nafaqat eslatib o'tmoqchiman, nafaqat rassomchilik va balki kelgusi kunlarda yaqin tez orada kulolchilik va haykaltaroshlik san'atlaridan mahorat darslari ham qo'shiladi. Xudo xohlasa, kimda-kim ushbu san'atlarga qiziqadigan bo'lsa, sizlar kelib yozib qo'yishinglar, so'rab qolaman albatta. O'zingizlarga juda ham yaxshi, foydali bo'ladi deb o'ylayman mana orqada. Zulam, Muqaddam, Behzod o'tirishibdi navbatga qarab. Bu bo'lgan taqdirda sizlar bilan yaxshi gap qurib, katta ifodasi bo'lib, hamisha maqsad qilib, hakikatli bo'lasiz.